Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana bugun biz 3 kamerali xo'rozlar uchun katta yasavdik, shuni izohlab sizlarga ilindik. Hozirgi kunda jo'ja xo'rozlarimiz mana 6 oylik bo'lib bir-birini urish boshlanibdi. Shunga endi ajrat bitta-bitta solib qo'yish uchun qilingan katak bu. Uzunligi 240, har bir xona 80 santimetrdan bo'lingan, yon tomoni ham 80, bo'yi 90. Tagiga o'sha panel bosilgan, apilka solag'on qilib qilingan. Mana har mo paneli, mo suv idishi, yem idishi, eshiklari oldin reshetka to'qilgan, tumshug'i tegmaydigan joylarga setka tortilgan. Atroflari paneli bo'lgan. Qiziqqanlar bo'lsa murojaat qilaveradi. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani, Toshxo'roz qishloq, Shabboda 108 93 536 06 31 telefon raqamimiz. Telegramimizdan shunda. Narxchi deganlarga narxi endi 2 kameralimiz 600 ming so'm edi. Endi bunimiz 900 ming bo'lib chiqadi narxi endi. Доставка sini kelishamiz. Endi undan qolaversa mana bu yerda endi nima yasadik? O'quvchilar uchun stol bir qo'shnimiz заказ qiluvdi. Uzunligi 1 metr, eni 70, bo'yi 68 santimetr. Stol stuli bilan qilib, bir yo'li bu stol nimasi bilan yasab qo'ydik, javon kitob qo'ygan joylari bilan. Qiziqqanlar bo'lsa bunaqalardan yasab berilaveradi. Narxini kelib chiqqani yo'q. Endi yana bitta kaptar uyalar bor, tovuq kataklar bor. Tovuq kataklarimiz 300 ming, 500 ming, 600 ming ana shunaqa narxlarda chiqqan. Xo'p, mana unisi tevadagisi 300 ming so'm kurk tovuqqa. Past 300 ming so'm sotilayotganini aytyapman. Pastisi 700 ming so'm. 10 xonali kaptar uya, mana unisi 18 xonali 1,5 million so'm. U narigi 600 ming so'm. 170 70. Yana endi marta qolgan kataklarimiz bor. Bunda qisqa yaqinlashadi. O'shani 600 ming so'm ichida davomi. Bug'doy solgan yashiklar bor 350 mingga 450 ming, 1 tonna 700 kilo bug'doylar sig'adi. Bunisi 550 ming so'm. Endi matlarda hojatxonalarimiz bor deylar. Hojatxonani bizda haligi arzon variantlari, haligi qimmatidan emas. 3 ta, 4 ta ekan mana. 1.20 ga 1.10, bo'yi 2.20 ga 2.10 qilingan, yoqqa tomon suv tushadi. Zo'r ravon chiqqan, chiroyli. Qiziqqanlar bo'lsa mana 4 dona bor. Bularimiz narxi 1 million so'mdan. Bizniki soddaroq, oddiyroq. Mana bu yerda yana bitta katayimiz uzunligi 2 metr, 650 ming so'm. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani, Toshxo'roz qishloq, Shabboda 108 93 536 06 31 telefon raqamimiz. Bu akamiz narxini aytaveradi, aytaveradi demasa odamlar narxchi degan gapga olib borirlar. O'shaning uchun men ham imkon qadar narxini yoritib boramiz. Ne bizda ja ortiqcha narx qo'yilmaydi. Shu material ishlab chiqarilib, ustiga o'sha bir kunlik madikor xizmati qo'yiladi. Shuni undan oshiq qo'yilmaydi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.